O'zbekkino milliy agentligi qoshida yaratilgan Yoshlar ijodiy tajriba studiyasi Davlat Unidar korxonasi 1999-yilda tashkil topgan bo'lib, uning asosiy vazifasi yosh kinoijodkorlar, ssenariynavis, rejissyor, operator va rassomlar, grim va montaj ustalari, aktyor va aktrisalarni kashf qilish, ularni qo'llab-quvvatlash hamda ijodini namoyon etishga ko'maklashishdir. Ayni damda o'zbek kinosida o'z nomi va husnixatiga ega bo'lgan ko'p kino ijodkorlar aynan shu studiyada ilk qadamlarini boshlaganlar. Bular Ayub Shahobiddinov, Yolqin To'ychiyev, Mirmaqsud Oxunov, Akmal Saidov, Aziz Arzikulov, Muzaffar Yusupov, Bektosh Rajabov, Javohir Qosimov, Mansur Vassati, Izzatilla Lutfullayev, Baxtiyor Latifxo'jayev, Sarvar Karimov va boshqa ko'p kino ustalari. Yoshlar ijodiy tajriba studiyasi juda yaxshi bir siyosat topyapti. Men chunki o'zim ishlamagan bo'lsam ham, lekin ko'rib turaman bular mahsulotini, o'sha zumrashidan tortib qisqa metrajli filmlari yoki badiiy filmlari. Bu hozirgi kunda biz kadrlar masalasini gapirayotganda, masalan, o'sha rejissyor bo'lsin, xoh ssenarist bo'lsin, xoh rassom bo'lsin, xoh operator yoki grim ustasi yoki bo'lmasam kiyim kechaklarni rassomi deymizmi, umuman ana shu yerda shakllanish kerak va shu yerda bir ijod qilish kerak, bir qaynash kerak deb o'ylayman va hozirgi kunda shu narsa qilyapti. Lekin yaxshi bo'lardi agar shunga o'zbek kino milliy agentligi, umuman rahbarlar, kinoga bo'lgan rahbarlar shunga ahamiyat bersin va shunga ko'proq e'tibor qaratsa, ya'ni moliyaviy, ma'naviy. Chunki yoshlik unaqa ko'p ham pul ham kerak emas. Bularga faqatgina shu ish jarayoni uchun mablag' bo'lsa, menimcha bular hali ko'p narsani kutish mumkin bo'ladi. Ertaga bizni professional katta kinoyimizni ostonasi shu yerdan boshlanadi. Uni to'g'ri aytish kerak va to'g'ri qabul qilish kerak. Yoshlar ijodiy tajriba studiyasida yaratilgan bir nechta badiiy filmlar ko'pgina xalqaro kinofestivallarda ishtirok etib, qator mukofotlarga loyiq deb topilgan. Xususan, 2003-yilda Ayub Shahobiddinov va Yolqin To'ychiyev ijodiy tandemi tomonidan buyuk o'zbek adibi Abdulhamid Cho'lpon hikoyasi asosida yaratilgan Qor qo'ynida lola qisqa metrajli filmi Toshkentda o'tkazilgan ijodiy parvoz yosh kinoijodkorlar festivalida Gran-pri mukofotini olganidan so'ng yurtimiz nomidan ilk marotaba rasmiy ravishda Fransiyaning nufuzli xalqaro Kan kinofestivalida dunyo tomoshabinlariga namoyish etilgan. Hay, hay, qayoqqa? To'xta. Bola. Ota. Bundan tashqari 2007-yilda Yoshlar ijodiy tajriba studiyasida yaratilgan Ayub Shahobiddinovning O'to filmi Turkiyadagi Sinemarina festivalida Gran-pri mukofotiga, Rossiyaning Kinoshok festivalida eng yaxshi erkak roli mukofotiga loyiq deb topilgan. Shu bilan birgalikda Tojikistondagi Didor, Tataristondagi Zolotoy Minbar, Qozog'istondagi Zvezda Shakena kinofestivallarida ishtirok etib, ko'plab maxsus mukofotlar hamda diplomlarni qo'lga kiritgan. Shoshma, iltimos gapni eshit. Hammasi yolg'on. Nega tushunmaysan buni? Hammasi yolg'on. Ularni gapiga ishonma o'g'lim. Menga qara. Ketma. Iltimos ketma. Javohir dedim! Qayt! Javohir! Kinorejissyor Yolqin To'ychiyevning Chashma filmi esa 28-chi Moskva xalqaro kinofestivalida Perspektiva seksiyasining oliy Gran-pri mukofotiga sazovor bo'lgan. Ketaman. Tush, kutib turaman. Hozir. Mansur Vasatining Arosat nomli psixologik dramasi ham bir nechta xalqaro kinofestivallarda ishtirok etgan. Yo,
yoshlar ijodiy tajriba studiyasi bilasizmi, laboratoriya o'sha eshitdim-ku oldin ham. Tajribalar qilish mumkin-da, masalan, institut davrida shunaqa narsa bor, kompozitsiya chizayotganda o'sha asarni o'qib, birinchi kelgan his-tuyg'uni qog'ozga ko'chirish degan narsa bor-da, masalan, to'g'ri qildimmi, noto'g'ri qildimmi deb chuqur o'ylasa, u vajni emas, birinchi his-tuyg'u. Masalan, katta filmda, tarixiy filmlarda xato qilib bo'lmaydi. Bu tarixiy faktlarga bog'lanib ishlanadi. Bu studiyada xuddi institutga o'xshagan imkoniyat beriladi. Etishadi, qog'oz hamma narsani ko'taradi. Bu syomkalarda ham tajriba qilish mumkin. Xohlagan narsani birinchi his-tuyg'uni kadrga ko'chirish mumkin. Bu studiya imini shu joyi bilan ajralib turadi. Uzoq yillik tanaffusdan so'ng qo'shni davlat kinoijodkorlari bilan hamkorlikda yaratilgan rejissyor Sarvar Karimovning Sarfqomat Dilbarim kinokartinasi Prolog xalqaro kinofestivalida O'zbekiston nomidan ishtirok etib, eng yaxshi aktrisa nominatsiyasida g'olib bo'ldi. Oltin Humo milliy kino mukofotining bir nechta nominatsiyalarida ishtirok etdi. Bundan tashqari, Yoshlar ijodiy tajriba studiyasi tomonidan 2013-yildan buyon jajji tomoshabinlarga mo'ljallangan Zumrasha bolalar hajviy kinojurnali muntazam ravishda tasvirga olinadi. Bu kinojurnal asosan maktab o'quvchilari hayoti haqida hikoya qilib, bolajonlar orasida hajv va kulgu orqali ma'naviy hamda axloqiy tarbiyani targ'ib qiladi. Buncha qiyin bo'lmasa, tenglamaning javobini men bilaman. 35 ayrı 15 teng 20. Cevabı x teng 20. X teng 20. Tengleme geçildi. Geçildi. Yoshlar ijodiy tajriba studiyasi tomonidan mana uzoq yillardan beri olib kelinayotgan Zumrasha bolalar hajviy kino jurnalini asosiy maqsadi baribir tarbiyaga qurilgan. Chunki biz qanaqa lavha olishimizdan qat'i nazar, garchi u yerda yumor bo'ladigan bo'lsa, biror bir hazil bo'ladigan bo'lsa ham shu ozgina bir tarbiyaviy elementi ham bo'ladi. Chunki o'zi umuman Zumrashani tomoshabinlari bu asosan boshlang'ich maktab sinf o'quvchilarida va ularga biz didaktikani, ya'ni yolg'on gapirmagan, maktabda yaxshi o'qigan, a'lo baholarga o'qish kerak, ayyorlik qilmagan degan gapni, pand nasihatni ularni tiliga yaqinroq bo'lgan o'sha hajv orqali, yumor orqali yetkazib berishga harakat qilamiz. Va umuman olganda Zumrasha bolalar hajviy kino jurnalini ham maqsadi aynan shu, ya'ni kulgi orqali, yumor orqali tarbiyani targ'ib qilish. 2019-yilda Yoshlar ijodiy tajriba studiyasi O'zbekiston Davlat san'at va madaniyat institutining bitiruvchilari orasida 4 nafar eng sara diplom ishi loyihasini tanlab olib, tajriba sifatida talabalar uchun davlat granti asosida mablag' ajratdi hamda ushbu filmlarni yuqori professional tarzda tasvirga olish uchun yoshlarga barcha shart-sharoitlarni yaratib berdi. Ayni damda mazkur filmlar ingliz tiliga tarjima qilinib, turli xalqaro festivallarga yuborilmoqda. Bu esa kelajakda o'zbek kinosida o'z ovoziga ega bo'lgan yangi ijodkorlarning shakllanishiga kuchli turtki bo'ladi. Yoshlar ijodiy tajriba studiyasiga ssenariylarimizni topshirganimizdan keyin, tasdiqdan o'tgandan keyin ish jarayonlari boshlandi, suratga olish ishlari. Bizda avvallari talabalarga o'zini yonidan, ya'ni o'zini tashkiliy ishlari tomonidan filmlarni suratga olish, ya'ni diplom ishlarini suratga olish biroz qiyinchilik tug'dirardi, sababi tashkiliy ishlar birinchi o'ringa chiqib, film haqida, film g'oyasi haqida o'ylash, uni ekranga chiqarish bir nechanchi darajaga chiqib qolardi. Bundan tashqari moliyaviy tomondan hammamizning xabarimiz bor. Texnika, umuman ham barcha-barchasiga pul kerak bo'ladi, mablag' kerak bo'ladi. Avvallar ush o'zimiz yonimizdan, talabalar o'zimizning yonimizdan pul ishlatib, diplom ishlarimizni suratga olgan bo'lsak, studiya bilan ish boshlaganimizdan keyin biz hech qanaqa mablag' ishlatmasdan faqatgina ijod qildik. Bizga yaratilgan imkoniyat, ajratilgan mablag'dan foydalangan holda suratga olish maydonchasida ishladik. Hamjihatlikda tashkiliy ishlar o'z joyida. Rahmat aytamiz. Yoshlar ijodiy tajriba studiyasi 20 yildan buyon iqtidorli yosh kinoijodkorlarni izlash hamda ularning ijodiy salohiyatini yuzaga chiqarish yo'lida tinmay izlanmoqda. Tajribalar olib bormoqda. Kelajakda mazkur studiya o'zbek kinosining nomini jahonga mashhur qiladigan yana ko'plab ijodkorlarni kashf qilishiga ishonib qolamiz. Bizlarning asosiy maqsadimiz yoshlar bilan ishlash. Iste'dodli rejissyorlarni topish, operatorlar bilan, musayyirlar bilan, aktyorlar bilan ishlash.
ularga azgina bo'lsa ham kino san'atining yo'lini tushuntirib berib, o'zlarining yo'llarini topishga yordam bersak, hayotda katta maqsadga erishgan bo'lamiz.